Assalamu alaikum azizlar. Kanalımga hoş geldiniz. Bu videoyu avval tayyorlagan videoyimning ikinci kısmı bo'lib, bunda men sizlarga mening online kurslarim haqida ma'lumot bermoqchiman. Demak, birinchi sizlarga tavsiya qilishim mumkin bo'lgan kurslardan biri bu 28 kunda mukammal ingliz tili. Bu kurs juda ham bir dangasa o'quvchilar uchun mo'ljallangan. Bunda biz ingliz tilidagi barcha mavzularni ko'rib chiqamiz va bu kursda ingliz tilidan biroz xabardor bo'ling. Ya'ni to'g'rirog'i o'rta bosqichlarda qotib qolgan o'quvchilar o'qisa juda ham yaxshi bo'ladi. Chunki biz ingliz tilidagi barcha mavzularni ko'rib chiqib, amaliyot ham bajaramiz va bu 28 kun, ya'ni 1 oy ichida juda ham katta bir siljishga, oldinlashga sabab bo'ladigan kurs bo'ladi. Kursdagi barcha materiallar, o'quv qo'llanmalari men tomonidan taqdim etiladi va ushbu kurs yakunida imtihon o'tkaziladi. Kurslar haftada 2 martadan olib boriladi. Vaqtlari esa o'zgarib turadi, shuning uchun Telegramdagi kanallarni kuzatib turishingiz kerak bo'ladi azizlar. Keyingi kursim esa English Tenses Review. Tenses so'zidan ham tushunarli bo'lsa kerak, bu kursda biz faqat va faqat zamonlarga to'xtalamiz. Va bu darsim atiga 9tagina darsdan iborat va bitta imtihon. 9 dars davomida biz ingliz tilidagi barcha zamonlarni, zamon strukturalarini ko'rib chiqamiz va oxirida imtihon o'tkazib, qay darajada o'zlashtirib olganligini ko'rib olamiz va bunda bu kurs yakunida o'quvchilar sertifikatlar bilan taqdirlanadilar. Bu kurs ham haftada 2 marta olib boriladi 1 soatdan. Vaqtlari ham doim o'zgarib turadi. Bu kursim haqida ham to'liq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, Telegramdagi The Muallima Online Courses kanalini kuzatib boring. Keyingi kursimni esa bolajonlarga tavsiya qilaman azizlar. Bu kursimning nomi Hello Little Academic. Ya'ni Jajji Akademik jurnali esingizda bo'lsa kerak. Juda ham maroq bilan qiziqib o'qir edim men bu jurnalni. Afsuski, o'tgan yili bu jurnal yopildi. Lekin mana bu 2020-yilda biz hamkorlikda birgalikda ishlagan edik va bir yil davomida mana shu jurnalda mening maqolalarim chiqqan. Va mana shu maqolalar va qo'shimcha materiallar ishtirokida biz kurs yaratdik. Azizlar, mana shu o'quv kursim tayyorlanishida menga yaqindan yordam bergan Jajji Akademik bolajonlar jurnali Akadem nashr nashriyotiga o'z cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Ular menga mana shu imkoniyatni berishganliklari sababli siz bolajonlar uchun yoki sizlarning bolajonlaringiz uchun qiziqarli kurs tayyorlashga muvaffaq bo'ldim. Agar siz ham sizning farzandlaringiz men bilan tahsil olishlarini, ingliz tilidagi boshlang'ich bilimlarini olishlarini yoki bilgan narsalarini yanada mukammallashtirib, mustahkamlab olishlarini xohlasangiz, sizlarni va farzandlaringizni mana shu kursimga taklif qilaman azizlar. Kursimiz 15ta darsdan iborat. Bunda biz turli xil ashulalar aytamiz, qo'shiqlar aytamiz, ingliz tilidagi ko'plab mavzularni, grammatika mavzularini o'rganib, so'z boyligimizni kengaytirib olamiz. Bu kursni o'qish uchun farzandingiz ozgina ingliz tilidan xabardor bo'lishi kerak. Albatta, biz noldan boshlaymiz, boshidan boshlaymiz. Lekin kurs ko'ryapsiz, qisqagina, atiga 15tagina dars bo'lganligi uchun bunda tezlashtirilgan holatda o'qiladi va
qiynalib qolmasliklari uchun ozgina xabardor bo'lsalar, bu juda ham yaxshi bo'ladi. Aysa, avval e'lon qilganimdek, YouTube'da ham arzimagan pul evaziga Raymond Murphy'ning English Grammar in Use kitobidagi ya'ni darsliklarini berib kelyapman. Obuna bo'lishingizni hali ham kutyapman. Bizning safimiz tobora kengayib boryapti. Agar siz mana shu subscribe belgisini yonida join tugmasini ko'rsangiz, albatta unga bosing va kanalim a'zosiga aylaningizlar. Men sizlarni o'sha kursda kutaman. Bu kursda biz Raymond Murphy'ning mana shu English Grammar in Use uchala aslida kitoblar juda ham ko'p. Hozircha uchalasida boshlaymiz. Kitoblaridagi grammatika mavzularini birma-bir tahlil qilamiz. Mashqlarini birma-bir bajarib, ularni ham analiz qilamiz sizlar. Va albatta azizlar, agar sizda so'zlashuvda muammolar bo'layotgan bo'lsa, har dushanba kuni soat 9:00 da Toshkent vaqti bilan speaking klublarimda, so'zlashuv klubimda kutaman. So'zlashuv klubi obunachilar uchun oylik to'lovga ega va bu 10,000 so'm. Uni siz Paymi ilovasi orqali amalga oshirishingiz mumkin. Paymi ilovasida Z muallimani topasiz va to'lovni amalga oshirib, screenshot qilib, ismingiz va familiyangiz bilan menga Z muallima adminga yuborsangiz, men sizni speaking klubiga qo'shib qo'yaman. Barcha onlayn va offlayn o'quvchilar uchun esa bu speaking klublar, so'zlashuv klublari umuman tekin. Azizlar, til o'rganishda speaking klublari juda ham muhim. O'rganganlaringizni amaliyotda qo'llash uchun doim mana shunday klublarga qatnashib turishga harakat qiling. Hozircha sizlarga taklif qilmoqchi bo'lgan kurslar mana shulardan iborat azizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Kurslarimda kutib qolaman.